Assalomu alaykum. Biz hozir Buxoro shahridamiz. Buxoro shahrida qurilgan juda ham chiroyli xonadonga yana ham chiroyli vid berish uchun biz shunaqa razvednoy перегородка qo'yib berganmiz. Razvednoy перегородкamiz spalniy bilan garderobga ajratish uchun qo'yilgan. Hop, перегородкамizning karkasi qora, специальный российский profildan yasaladi и polimerniy порошковый покраска qo'llaniladi. Hop, oynamizda 6 talik alyoniy riflyorniy oyna ishlatilgan. Riflyorniy oyna ishlatishimizdan maqsad bu garderobniyda riflyorniy oyna ishlatilgan ekan. Iltimos qilishdi bizga ham shu riflyorniy oyna qo'yib berishchi. Перегородкamiz eniga juda ham katta, taxminan bir 4,5 metrlar atrofida davodchi mexanizm qo'yilgan. E'tibor beringlar, tegida porok yo'q, eshiklar katta bo'lishiga qaramasdan. Hop, eshiklarimizning ishlashi juda ham yumshoq, ortiqcha ovozlasiz. Buni yopilganda ham davodchik mexanizm ishlayapti.